Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hürmetli qarindoshlar. Din va hayot nomli suhbat programmamizga diqqat e'tiboringlarni berganlarni qizg'in qarshi olamiz. Programmamizning bugungi bo'limida demokratiya haqida to'xtalamiz. Programmamizning bugungi aziz mehmonlari Azharni universitetini bitkizib, bizning Uyg'ur xalqiga nurg'ulg'an qimmatli kitoblarni İslamda avlod tarbiyasi, oila tuzumi, din va hayot, ya'ni 2000 savolga javob qatorliq nurg'un qimmatli kitoblarni taqdim qilgan Muhammad Yusuf Qarim va hammalarga tanishib bo'lgan Siroy Najim bo'ladi. Muhammad Yusuf Qarim endi bu programmamizni avval shu demokratning ma'nosi, demokratiya degan nima degandan boshlasak, qani marhamat. Bo'ldi, rahmat. Bismillahirrahmanirrahim. Demokratiya degan atalg'u asli Grekcha, ya'ni Yunon tilidagi bir gapkan. Bu bir qancha yüz yil buloqliq hamda dunyoda taralganga. Endi demokratiyani bunda akademiylik atalg'ulardan yiroq turib, odatdagi oddiy bir til bilan o'qitganda xalq o'zining boshliqlarini o'zi saylash huquqiga ega bo'lishi, o'zi xohlamagan birisining xalqqa musallat bo'lib olmasligi, boshliqlardan bundaq hisob elishni bilishi deganga o'xshash shularga ixchamlanayotgan hamda mana bu demokratiyaning javhiri asosi mazmuni hamda mana mushundaq bir haqiqiy demokratiya javhirini insonlar erkin saylam o'tkazish, xalqning ra'yini so'rash, ko'p sonliqning ra'yi bo'yicha ish ko'rish, jamoat fikrini ifodalash uchun partiyalarni qurish, oz sonliqning haqqini qo'g'dash, tashviqot va fikr bayon qilish erkinligini yo'lga qo'yish, mahkamalarningki mustaqil bo'lish qatorliq mushunday ishlar bilan elib bordamdi. Demokratiya yig'inchoqlab aytganda İslam dininin icadiyeti desek buludandı. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bundan 14 asır ilgiri ilan kılgan Medine Munavvar'da birinci İslam devletini kurga vaxtida ilan kılgan hak hukuklarının ki bir kısmı hesaplandı bu andı. Şu vaxtida Resulullah Medine'de 52 maddelik Medine desturunu ilan kılış arkalık hak hukuklarını ilan kılgan. Keyin çıkan hak hukuk demokratiya diyenler mu hamda insanların ki özü nurgun yıl şu müstebitlerinin, diktatörlerinin zulmünü çekip aşulardan bir kutuluşunun yolunu izlep özü xalqan özünün xalqni, yani xalqniki vekillik qılalaydigan ve xalqning iradesiga varislik qılalaydigan, xalqning istigan adamininki ularga başlıqlab başqurishi, mushuni amalga oshirish uchun demokratiya deganni o'tirg'i chiqargan. Halbuki bu Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallam bu ishlarni tatbiqlab o'zi o'z vaqtida ko'rsatgan. Shunda yaxshi sunnatlarni qoldirgan bizga hamda. Demokratiya masalasi haqiqatan sezgir masalanda. Nurg'ulg'an kishilar uni madihlab oningki yaxshi tarafini ko'targan bo'lsa, nurg'ulg'an insonlar oningdan tanqidlaganlarmi ko'p. Shunga qandaylikin bo'lmasin, bugungi kunda biz yashayapmiz, endi atrofimizda demokrat tuzumlarni ko'ryapmiz. Endi buning nisbatan ba'zi ustozlar, ba'zi olimlar o'zini qochirib, xalqning oldida men endi ezib ketmaydi. Xalqning nafrat uchrab qolmaydi. Bu qandaylikin bo'lmasin, bu haqni izlanishimiz bu ustida hammalarning majburiyati endi. Shunga buning bilan ba'zilar bu demokratiya islomga zid deydiganlar ekan, ba'zilar islomga zid emas deydi ekan. Zaten bu demokratiya islomga zid emasmi bu haqda? Yani biraz da ochiqlanmaslar. Ha, İslamga demokratiya İslamga zidmi, zid emasmi degan to'g'risida jiq bir talash tartishlar bor ekan hamda. Nurg'un kishilar bu İslamga zid keldi deydi ekan. Halbuki biz yaxshi qaraydigan bo'lsak, bu İslamning asosiy javhiri bilan yiqilishidi ekan bu. Qanday deganda demokratiya deganmi xalqningki irodasini amalga oshirish. Payg'ambarimizningki etpagan ishlarmanda şu vaqtida Allah Ta'aladan kelgan vahiy buningda hech qanday bir yoki kengash yoki shura yoki xalqdan so'rash bunda gap yo'q, uni gap yo'q ayni vahiyda. Ammo uningda boshqa bunda hayotiy ishlarda, masalan, qachon urush qilish masalasi, ondan
Uningdan boshqa mı da hayotdagi masalalarda xalqning ra'yini elish bilan ish qilgan. Hatto sahobalar nimani saylash jarayonida, xalifani saylash jarayonida Peygamber hükümünü köstüp vermegen. Bu en yani halkının rayı bilen bulutkanlıkınınki çok bir delili şu. Köstüp vermegen uçakta muhacirler, ensarlar, Medinelik muhacirler ile Medinelik Müslümanlar ile Mekkelik Müslümanlar birleşip Abu Bakr radıyallahu anhu'nu avaz verip sayılgan. İkinci kattan Umar ibn Hattab radıyallahu anhu sayıldığı vaxtıda 6 kişilik şura heyeti nime kılıp 6 kişilik şura heyetininki 3 kişi eğer 3 kişininki 4 kişi köp sallıqını egellese, şu avaz beşti, şunun avazı küçük egerdigen nimeni çıkargan. Eğer 3'ü tanışıp kalsa, sırtın Abdullah ibn Umar radıyallahu anhu kirip onun o şununki digini butkanğa. Eğer o kirişki unumasa, sahabalardan Abdurrahman ibn Avf radıyallahu anhu şunun içiydi var, şu şuranın içiydi var. Aşu tuğan, aşu avaz bergen tarafninki gibi nimege itibarga elinitgan aşında kılganda. Demek yani bu şura bizimki İslam dinimizde asası bir prensip, çoğun bir kanun. Bular İslam'ın siyasi işlerdeki asası kanun. Yani onu şu şuranın kaysi şekilde elip veriş meselesi de biz onu ölümalarınki ictihadıga tapşırılgan iş. Mesela Abu Bakr radıyallahu anhu'nun zamanında elip bağlan iş bilen Umar ibn Hattab'ın zamanında elip bağlan iş mi okşamaydı mesela. Onun kinki halifeninki vaxtideki iş okşamaydı mesela. Şu anda ictihadıga tapşırılgan bir iş endi. Bu karşı çıkanlar zitkildi deydigan ulamalar iki meseleni tutup şunu qanım qıldı. Biri nima dese bu demokrat degan söz kafirlardan kelgan söz. Bizde şura ba, şura degan kengash degan bo'ldi. Endi bizlar Alloh taolo Rasulullah'a şunda buyurgan endi. Şura ve şavirhum fil emri. İşte ular bilan kengashgan. Onundan keyin müminlarni sifatlagan sifatda ve emruhum şura beynahum ularning ishlari alqamida kengashib ish qildi deb shunday qilgan. Demak, şura bizning asosiy prinsip. Ammo shu şurani amalga oshirish uchun elib borgan vositalarni ulamolarning ijtihodiga topshirgan. Xuddi biz hozirgi zaman fan texnikalarida foydalanganga o'xshash bir ish endi. Rasulullahninki Belligu anni velev ayet degan hadisi var. Menden bir ayet olsa yetkizim degan. Burunqi zamanlarda ulamalar teşvik qilish orqali, madrasalarda so'zlash orqali, xutbada so'zlash orqali, kitob yozish orqali yetkizgan. Endi hozirgi zamanda undidar deymiz, internet deymiz, uçur vasıtaları, televizyon deymiz, nurgun vasıtalar. Muşu vasıtalar orqali onu yetkizimiz. Mesela onundan endi zamanga qarab bir vasitadan yaxshi bo'ldi. Bizim şu demokratiya degan gap manda hozirgi zamonga nisbatan hozirgi zamonda biz foydalanayotgan eng yaxshi bir ish endi. Hozir musulmonlarga ko'rsak, dunyoda şu demokratiyaning soyasida islom da'vatini ochiq da'vat qila olamiz. Musulmonlar o'zining haq huquqini qo'g'dab yaxshi yashay oladigan endi hozirgi zamonda. Endi Muşu İslam daveti muşunda demokratiyanın sayesindeki bir hürriyetke muhtaç, erkinlik'e muhtaç. Hazır dünyanın hem yerde aslında kısıklap bu bizden davetimizge mesela toskulluk kılıdı kişiler. Eğer şu toskullukla bulmaydıgan bolsa, hakiki hem yerde hakiki demokratik asasta aynı tunuyduğun olsa bizden dinimizni mi hak doğru düşünüp Müslüman bulmağalım Müslüman bulup aşında bulutkan gette. Yani demokratiyanın ki yani biri demek zitkildi o diyen gel. Yani bunun da demokratiyanın mənisi bu halk hakimiyeti diyen boltken demokratiya degan gap endi Yunanchada yoki xalq hukmronligi deb bo'lgandan bu inil hukmu illa lillah degan tursa Qur'on Karimda hokimiyat faqat Allohga degan tursa biz kelib bu yerda xalqning hokimiyati desak xalqqa epasa qanday bo'ldi deydi. Buningda hech qanday bir zidlik yo'q. Hech qanday bir musulmon bu Alloh taolaning hokimiyatini xalqqa mansub qilmaydi endi. Buningdagi bu xalqning hokimiyati degan gap xalq o'zining boshliqini o'zi saylaydi degan gap. Ammo Rasulullohning hadisda sizlarninki bir yerga 3 adam bir yerda bo'lsa, biz shunga boshliq bo'lsin degan masalan. Shu o'tirdi saylab chiqirdi. Uningdan 3 adamninki ibodati yo namozi qabul emas degancha, u 3 adamning birisi halqi jamoat yoqtirmagan imom. Dini bir namozdagi ish shunda tursa, butun hayotlikda o'zi yoqtirmagan bir odamni bir odam ya'ni chiqib olib xalqning yallisiga
o hükümranlık kılman dese o bulam dendi. Resulullah'ın yani bir hadisi var. Sizlerin en yakşı başlıklarına sizler ulanı yaktırdıgan, sizler ulanı sizlerini yaktırdıgan, sizler ulanı yakşı tileklerini tileydigan, sizler ulanı yakşı tileklerini tileydigan kişiler. Sizlerin en yaman başlıklarına sizler ulanı yaman kırdıgan, ulanı sizlerini yaman kırdıgan ve sizler ulanı lanet kıldıgan, ulanı sizlerini lanet kıldıgan. İmam Müslim rivayet kılan sahih hadis yani. Muhilondan çıkıp durdu ki endi demek halkning iradesi bilan bo'lsin demakçi. Endi halkning iradesi bilan bo'lsa qanday bo'ldi? Shu saylam orqali bo'ldi. Burungi zamonda Madina kichik bir yer endi masalan Ansarlar, Mujohirlar, Muhojirlar bir yerga akilib ovoz elib qilgan. Umar roziyallohu anhuning zamonida 6 kishi bir yerga o'tirib qilgan. Hozirgi zamonda o'tirib qilolmaydi. Sanduqlarni bekitib har bir shaharga saylamning vaqtini bekitib kishilarning ovozini elib aynan mushuning o'zi demokratiya. Mushunda ishdan foydalanmay endi nimadan foydalanamiz? Hozir masalan bizga bu yani demokratiya deganda biz bu bundan faqat bihojat bo'g'ilib bo'lmaydi demoqchi emas. Foydalanadigan bir vositalarning qatori xuddi shu uchur vositalarga o'xshash. Masalan, shura bir prinsip. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de bu prensipte bekitdi shunday Rasululloh hamdi ve shavirhum deb buyurdi. Xuddi bu farzni belgilagan nimani, haj farzini belgilaganga o'xshash. Kuchi yetgan odam umrida bir qatim Beytullohni hac qilish farz shunday farz. Ammo Beytullohga qanday keldi? Aeroplan bilan kelamdi, eshak tugi bilan kelamdi, parxod bilan kelamdi, poyezd bilan nima bilan keladi? Onun o xalqning o'zining qanday kelsa, o'zining ixtiyor. Shunga o'xshash, mushu shurani amalga oshirish uchun biz qaysi vosita, qaysi zamonda yaxshi bo'lishini qo'llaymiz. Hozirgi zamonda demokratiya shurani amalga oshirishning eng yaxshi bir yo'li endi. Endi o demokratiyaga bizning islom davetimiz ve musulmonlar en büyük muhtaç bir vaqt endi hozirgi zamondacha. Shunga buni endi ikki ishni herkes zid digil bo'lmaydi. Bu Alloh taolaninki hokimiyatiga kelsak, mesela Alloh taolaning hokimiyatini ikki turli tushuntirib ulamalar. Biri Alloh taolaninki bütün koinotdagi hamma ishni tasarruf qiluvchi, hamma ish Allohning taqdiri bilan, xohishi bilan bo'ldi. Allohning taqdirisiz qıl təvirməkdir deyən gəp endi bizning tilimizdə. İkinci hakimiyyəti Allah Taala'nın qanun turğuzuş hakimiyyəti. Hər qanada Allah Taala'nın qanunu bununca buluş kerak. Allah'ın Kur'an sünnet bilan buluş kerak. O asası prinsip endi. Endi onun içində məsələn İslam fiqhida halal haram meselesi, aqida meselesi, muamele hammasının təfsilatları, qaideləri hamısı bekitilgan. Bu siyasi məsələlərdə şuraga oxşaş bir ulug' var, çoğ prinsip bekitilgan ama onun tafsilotları, mesela qaysi tuzumni qo'lin, tuzum meselesinde ulamalarning ijtihodiga topshirilgan ish endi. Ulamalar o'zining ijtihodida dunyodagi qaysi zamonda qaysi ish munavvar shu zamonga munosib bo'lib, xalqningki iradesiga vekillik qila oladigan bo'lsa, shu ishni qo'lini demdi. Bu bugungi zamonda hozir demokratiyadan musulmonlar erkin bir nafas elib bir ishlarini qilyotdi. Masalan, endi boshqa bir zaman kelib, uningdan yaxshi bir ish chiqsa, uni qo'lini, chunki musulmon qo'llanish kerak. Ammo bu kofirning narsini nimishqa biz qabul qilamiz degan yerga kelsak, kofirning narsi bo'lsa, agar foydali bo'lsa biz qabul qilish kerak. Rasulullohning zamonida nimalar 10 ming kishilik G'azul Ahzabda mushriklar bütün G'atafan qabilalari işçiden munofiqlar birleşip Medine'ye hücum kıldığan çağda Rasulullah sahabelerle maslahatlashib, şu İranlık sahabe Salman Farisi'nin fikri bilen Xandak qo'llash fikrini qabul qilgan. Bu Xandak degan arablar yo'q ishgan, İranlıklarning ishi ekan endi. Shuni bir kafirning ishini qabul qilgan endi shu chaqda Rasulullah. Lekin foydasi bo'lgan musulmonlarga. Uningdan keyin asirga tushgan mushriklarningki har bir kafir mushrik 10 tane Müslüman balığa xat yazışını, o'qishni ügütüp qo'ysa, qo'yib birtgan, bunda qonun qo'llangan. Ama o kafir olsun, lekin aniki o'qish, yazishni bilishni iborat ma hikmat, Müslümanninki erishga tegishli hikmat. Endi qanda Rasulullahning bir hadisi borgandi. Al-hikmatud dalat. Al-hikmat dalat mu'minin hikmatiga Müslümanninki yuturib qo'ygan narsa, nereden topsa onu erishga haqliq deb. Endi bizmi shu hozirgi zamonda bizga bu tecrübelerden ötken bütün dünyada keng qo'llanayotgan shunda demokratiyadek bir baylık aldığımızda turuptu. Ama bizga kerak emasdi bu desek, nima qilmoqchi emasa, sotsializmga o'xshash bir adamniki hokimiyatida 30-40 yil yaşamdı yoki podshohlik tuzumini nima qilamizmi endi? Ya'ni o'ylab beqish kerak endi hozirgi zamonda endi. Asasen bu demokratiyaning ma'nosi
Yani xalq hakimiyeti. Shu tushunishdagi gap masalasi. Xalq hakimiyeti degani qonun chiqarish huquqlarini xalqning qo'lida degan mazmunlarni tushunib o'ylab, bu vaqt xato. Qonun chiqarish huquq Allohninki. Ammo xalq yani o'zining boshliqlarining shu Alloh chiqarib bergan qonunni yurgizishimi, ijro qilishimi biz rahbarga muhtoj. Boshliq kerak. Boshliqni xalq o'zi saylaydi degan ma'no bilan to'g'ri. Ammo qonunni xalq o'zi chiqardi degan ma'no bilan tushunib olsa demokratiyani u vaqtda xato. Degan yani shuning bilan gaplar xulosalangan bo'ldi. Endi ustoz Siraj Najim bilan bu demokratiya bizning Turkiyaga o'xshagan ba'zi davlatlarda g'alaba qildi. Misrga o'xshagan ba'zi davlatlarda demokratiya mag'lub bo'ldi ko'ryapmiz. Bu vaqtda sizlar biroz tushuncha bergan bo'lsizlar. Yaxshi, bismillahirrohmanirrohim. Ustozlardan Alloh razı olsun, Muhammad Yusuf'larımdan. Yaxshi tushuncha berdi. Hakikaten biz her qanday bir meseleni, bir narsani o'tirib qo'yishni xohlasak, mayli uningga qarshi chiqayli yoki uni qabul qilayli, zaten uning mohiyatiga qarashimiz lazım, buni tushunishimiz lazım, bilishimiz lazım, izlashimiz kerak. Yani zaten mesela demokratiya dedik. Bu demokratiyanın nimaligi, uning mohiyatini, kelib chiqishi va buning foyda ziyanlari bu vaqtda nayet etraflı tushungandan keyin uningga biz baho bersak bo'ladi. Hozir o'tirg'i chiqqan masalalar qaraydigan bo'lsak, xususan bizning Uyg'ur jamoatida islomchi, demokratchi deb ikki tarafga ayirib insonlarni muomala qiladi o'z tarafidan. Xuddi masalan biraz qadek o'zi diniga yaqin dindor sifat insonlar o'zi yaxshi ko'rmagan yoki biraz qadek ziyoli dünya bilan munosabati va siyosiy vaziyatning aloqasi va insonlarni taraf bağlar bu demokratcha deb qo'ydi. Haqiqatda islomning asosiy javharida islomchi degan gapmi yo'q, demokratcha degan gapmi yo'q. Ama bu hammasi insonlarning insonlarga qarata shunda o'zi xohlagancha baho berib, uni bir yomon ko'rsatadigan, o'zining shaxsiy g'arazini ishga oshiradigan bir ishlar. Bu qilig'i. Shuning uchun bu buchi degan narsani tamamen biz o'tirdan yo'qotish lozim. Ama biz hamma ishga biz musulmon. Hakikaten bizning Allohning hakimiyeti bu yer yuzida hukm surishi lozim. Biz Allohga iymon keltirgan ekanmiz, payg'ambarga iymon keltirgan ekanmiz, islomning hakimiyatini qabul qilgan ekanmiz, biz Qur'onni hukm qilamiz. Qur'on hakimiyati bo'ladi, islom hakimiyati bo'ladi. Buni hech qanday deb shak qilmaydim. Ammo shu islom hakimiyatini haqiqatni yurgizish uchun biz qo'llanadigan vositalar Ustoz Muhammad Yusuf degandek, o qaysi bo'lishni insonlar o'zining sharoiti va vaziyatiga qarab belgilaydi. Endi hozir shu demokratiyadan insonlar qaysi usulda foydalandi, buni qarasak bo'ladi. Buning da g'arb zaten uning g'arbning tuzumi demokratik tuzum. Onun hiç kim ixtilof qilmaydi. Ama biz g'arbga agashayli, Amerikaga agashayli, Yevropaga agashayli degan masala emas. Ular biz agashmaymiz. Ular bizni agashish uchun ular bizning dinimizni tashlab, "Valan tarda ankal yahud va nasara hatta tattabi'a millatahum" deydi-ku. Şu biz dinimizni tashlab ularga agashsak vaqtida bizni xursand bo'ladi, hatto shu vaqtida endi bizni o'z jismiga qabul qilmaydi ular. Undan bo'lgan ekan biz onun aksını mağmayımız. Ama ameliyatda mesela bu Türkiye qaysi usulda faydalandı bu demokratiyadan. Başka devletler qaysi usulda faydalandı. Bunun faydalık yerleri nima? Bunun ilişki tegishlik yerlerimiz nima bundan? Bunun qabul qilmaslik taraflarimiz nima? Bu vaqtda yaxshi o'yinish lazım. Eğer biz misal qilib Türkiye'de olsak, Türkiye hakikaten demokratik tüzümden nayet yaxshi faydalanırlar. Valanki Türkiye özünü biz İslam devleti, İslam hakimiyetini tatbiqlaymiz demeydi. Eğer diyen takdirde bu hakimiyet, muşu Müslümanlar hazır vaziyette 10 yıl, 12 yıl Türkiye'ni bu derecede idare kılıp iqtisadi jihatdan dünyadaki en terakki qilgan devletlerin qatoriga kiralaydigan, hatta Türkiye'de acayip mustabid hakimiyet bo'lgan. Biz o'zimiz ko'ramiz. Shu Ecevit davridan tartib Süleyman Demirel'in devrini tartib bugün kadar dahi emdi qaysi kuni tunji qatim Türkiye parlamentoda yağlık atkan bir ayol so'zlayapti. Tunji qatim bir hafta 10 kun bo'lmadi. Tunji qatim Türkiye televizorda yağlık atkan bir ayol kerak. Ama bunu da yağlık atmagan yerim yalang'och ayollarni hammadan uni
qo'llab etmaydi. Ama albatta insonning bir insoniy erkinligi, kishilik huquqi bo'lganligi uchun buning yo'l qo'yaylik. Bu manda shu demokratiya yo'li orqali foydalaniladi. Türkiye'de hakikaten bir erkinlik var. O Türkiye'de hakimiyeti olsun, hakimiyet karşı şu öktüçüler olsun, muşu erkinlikten faydalanışkı tiriş edemdi. Muşu emmesi demokratiyadan faydalanıp kılıvatkan iş. Ama bu demokratiya Mısır'a almıştı mı? Mısır'da mağlup oldu. Nimişka Mısır'da hakimiyeti demokratiya arkalık İslami hakimiyet oturup kep kalganlığı üçün bu demokratçılar özü şu demokratçı diyenler, demokratik hakimiyetin kollagan gariplenmesi özü hiç diyemey. Bu Müslümanların hakimiyet kep kılışını, hakiki İslami hakimiyetini oturup kep kılıştın korkup bir amallan bulanı yıkışıkı tirişti. Demek bu meyli demokratiya iman keltürgen garip olsun ve başkalar olsun vakt kelgende özünün menfaatini birinci oranda koyuyordu. Şunun sebepten öz menfaatiga to'g'ri kelmagan mayli demokratchi, mayli islomchi, mayli qaysi tuzum bo'lsin, hech qaysini ular qabul qilmaydi. Qabul qilmaganligi uchun bu shu ahvollar ko'rilyotdi. Ahvol unda ekan, bizmi hamda bu shu dunyoning vaziyati, biz bu dunyoda yashayapmiz. Bu shu dunyoninki bir parchasi bo'lib, biz dunyoning qaysi usulda mush insonlar bilan birga yashash, balki biz endi bu islom dini dunyoda olamshumul bir din. Yani Peygamber İslam'a Allah inna ersalnaka rahmeten lil alamin degan. Yani bu Peygamber İslam bütün dünyaya rahmet bo'lgan, bu İslam rahmet bo'lib kelgan. Bu İslamni biz bütün dünyaya tarqatishimiz lazım. Bu tarqatishda biz endi bu qo'llanadigan usullarni qaysi usulda tanlaymiz ve qaysi usulda insonlarning qalbiga kiramiz ve hozirgi vaziyatda biz qaysi usulda o'zimizning manfaatimizni, şu İslamning, dinning özümüzden hatta şahsi, vatan, devlet, millet şularınki menfaatini çıkış kılgan asasta qaysi usulda hareket kılımız bunu görüşümüz lazım. Ama biz tomtaklam, biz demokratçılığa karşı, demokratik tüzümge karşı, İslam'a karşı, onun karşı, bunun karşı deyiş bilen bo'lmaydi. Biz qaysi ishga iman keltirgan ekanmiz, shu yo'ldan mangamiz. Biz musulmonlar İslamga iman keltiraylik, Qur'onning hakimiyatiga iman keltiraylik, shu yo'ldan mangamiz. Ama bu vasıtalarını qaysi usul tanlasak buludu. Ama hazır vaziyette bu garip devletleri bu demokratiyanın vasıtası bilen Müslümanlarını izlediğin, öldürdüğün, bulan talan kıldığın hem işlerini bu yolla kılıvatıdı. Ama bu işlerini demokratiyen bu hukum ne? Demokratiya degan hukum ne? Suistimal kılıvatıdı dendi. Ama biz bulara şu imkaniyet vermeslikimiz lazım ki bu hakiki mahiyette biz zaten qaysi yol tutup mağımız bunu İslam'dan ruhidin ügünümüz. Ama hele kadar vasıtalarda elbette biz qaysi tüzümünü, qaysi bir yolunu vasıtını kullansak bu hemmesi iki bislik meselelendi. Bir adam demokratiyani kullandım dese o ben demokratik tüzüm bilen yaşayman bunun için İslam karşı digellik olmaydı bizimki hukumumuzda. Biz İslam hakimiyetini, Kur'an'ı hakim mutlak kılımız ama şunu tartışta vasıta elbette bu qaysi bo'lishi mumkin. Shulardan foydalansak bo'ladi menimcha. Rahmat. Muhammad Yusuf Qarman buningga sizning boshqacha qo'shimcha qiladigan so'zlar bormi? Qo'shimcha qiladigan gap bu qamada sirayni ajim tafsili nima qildi? Asosan tushunishlik bo'lgandek bo'ldi. Endi masalan shu eng oxirgi gapida G'arb dunyosininki va ba'zi davlatlarning demokratiyani ko'zir qilib turib, demokratiyani suiiste'mol qilgan gapi bo'ldi. Ras amaliyotda endi xuddi musulmon islom deganga o'xshash. Islom desak, islom degan shunda bir javhar, parlaq javhar shundami? Musulmon desak, hozir bizning ahvolimiz. Xuddi birisi ko'mir bo'lsa, birisi yoqutga o'xshash. Turib demokratiya ham shunga o'xshash tushunsak. Demokratiya bir tuzum endi. Pokiza joyida qo'llana olsak, pichoq o'xshash masalan sizga o'xshash pichoq o'xshash joyida abdan qo'llana olsak yaxshiga qo'llana olamiz ammo suiiste'mol qilmagan davlat yo'q uni hatto eng mustabid davlatlar dunyoda biz eng demokratik davlat biz deydi masalan bu islom davlatlarida 60 yil 40 yil o'lguncha taxtdan tushmaydigan unda demokratiyalar bor hammasi demokratiya deb ataydi ammo bizning demoqchi bo'lganimiz bu demokratiyalarni emas demokratiyaning javhirini desak javhiri
İslamdaki şurani elip verişinin bir vasıtası bulalayetken, bir tüzüm bulalayetken, değil mi? Şura degan maksat. Şuna ma İslam devletlerinin ki nimelerde kanun mesela Mısır okşaş, Yemen'e okşaş, demokratik İslam devletlerinin kanunları kanday yazıldı. Devletlerin dini İslam, asaslı kanunumuz Kur'an-ı Kerim deydi. Endi İslami demokratiya bulmakçı olsak şekil nimeni koşap koymayız? İslamның prinsipiga muhalif keldigan, xilaf keldigan har qanday qonun tuzum batil deganni qo'shib qo'ysa, demokratiya, islomiy demokratiya bo'lgan bo'ldi. Endi masalan biz bir narsani elib, g'arbdan nim bo'lsin, uni xuddi sirtdan biz bir mevani elib, o meva yerga tushib ketib, balki paskinlab qolgan bo'lsa, biz uni suvda pokiz yuvib yeganga o'xshash bir gapda endi. Pokiz yaxshi yerini elib, yomon yerini tashlayapmiz. Shunda qilishni bilsak bo'ladi, shu foydalanishni bilsak bo'ladi-chi endi. Endi demokratiya desa asli bu demokratiyaning hammasi yaxshi, bu bir ma'sum narsa deganlik emas. Demokratiyaning ajoyib cho'ng xatoliklari bor, nurg'un ishlari bor. Bu hamda biz o'zimizning hayotimizni mezon qiladigan narsa emas. Bu faqatlam o'zimizga ishimizga to'g'ri kelsa foydalanadigan bir narsa. Hatto bu demokratiyaning nurg'un xatoliklari bor. Masalan, demokratik tuzumda deb Türkiye olsun, başka yer olsun, elikidagi g'arbmi? Şunda xalq bir qancha odamni saylab qo'ydi, ammo xalq bilan shu demokratiyaning asli javhari bo'lgan xalq o'zini o'zi boshqaradi degan prinsipga hozirgi demokratiyaning hech qaysi tushmaydi. Qanday desizlar? Xalq masalan o'zining vakillarini parlament a'zolarini saylab qo'ydi. Shu bir qatim saylaydi 4 yilgacha. Shu saylagandan keyin ham u xalq bilan o parlament a'zolari aloqasi uzdi tamamen. O xalq nerede? O parlament a'zolari nerede? Hakimiyet nerede? O xalqqa shu bizni xalq sayladi deydi. Unkin xalqqa zulmni shular soladi endi. Bajni qo'yadi. O'zi xohlagan binasini qonun, tuzum, rasmiyatlarni ijro qilib shularning ustiga qo'yadi. Ana shuni qilib masalan saylam desak, saylam vaqtlarida saylam davronlari uchun xajlab ketgan pullar necha million dollar pulini xajlaydi. Hammasi xalqning pulisi. Shunday qilib uningdan boshqa yana insonlarning erkinligini mustabid hakimiyatlar mı? Şu demokrat namı bilan hakimiyet kilidlab o xalqni inson qatorida ko'may istibdodlik qiladigan ishlar hammasi bor. Bu hammasi demokrat nomi bilan bo'layotdi. Ammo bu hammasi demokratiyaning yomonliklari, nacharligi deb uning yaxshi taraflari bo'lsa, bizning ishimizga keladigan taraflari bo'lsa, uni birga tashlab bo'lmaydi-da. Undan olamiz, foydalanamiz. Yani bu dünya şu menfaat dünyası. Bu şu dindimi, bizning dinimizning menfaatiga zid ish qilsak, islomning menfaatiga zid ish qilsak, xalqning, vatanning, millatning, davlatning menfaatlariga zid ish qilsak, bu islomning menfaatiga zid qilgan bo'lamiz, haqiqiy islomning ruhiga zid bo'lgan bo'ladi. Biz ama onun uchun biz şu bu dunyoni menfaat bu dunyosida biz qaysi yerdan foydalanishga imkoniyatimiz bo'lsa, endi Peygamber Efendimiz belligu anni velav ayet deydi. Bir ayet olsun mendan yetkizinglar. Bir adam gibi olsun mu İslam'da yetkizishimiz lazım. Onu qaysi usulda, qaysi vasıtalar bilan yetkizishimiz, foydalanamiz, bu hammasi bizga tekshirib narsa. Hatta ba'zi shu xususan Misr masalasida bu Mısır hakimiyetini, Mısır reisini yıkıtıp aldırıp taşlaganlar, hammasi bu ilmaniler, dinsizler, İslam'ı yaxshi ko'rmaydiganlar. Ama o'zi bu hakimiyetni her xil usulü bilan hilmi bilan yıkıtırlar. En kelib bu İhvanul Müslümin olsun, başka hareketli olsun, bu İslami hareket kılıvatkanlar hakimiyetni kilish uchun bular shunda har xil vasitani qo'llanadi deydi. Tabii bu İslami Müslümanlarning hakimiyet kilish haqqi yo'qmi acaba? Senin bu hakkın Müslümanda yok mu? Yani Müslümanlar mı özünün hakimiyetini, özünün dinini, özünün Kur'an'ını hakimiyet beşine ekilişke vasıtı işletiş, tirişiş, kuş toplaş, adam toplaş hakkı yok mu? Sana verilgen hak nimişki bizge verilmeydi. Nimişki demokratçılara verilgen hak Müslümanlara verilmeydi. Nimişki bu ilmanilara, liberallara verilgen bu dinsizlere verilgen hak nimişki başkaları verilmeydi. Doğru, biz hakiki türde bu dünyaya erkinlikni taktişimiz lazım. İnsanların şahsi erkinliği, dini erkinliği, itiqad erkinliği ve şuna oxşagan nurgun erkinliklerge biz iyi buluşumuz lazım. Ama vaqt kelgan vaqtida haliqidek bu xalq endi xalq o'zi boshqargandan keyin xalqning ko'p qismi
qaysi tarafni saylasa shu demokratik saylan bo'ldi. Uningga qabul qilish lozim. Acaba musulmonlarni saylasa uningga yig'lab ishni buzadi ekanmiz, ammo musulmon islomga qarshi odamlar saylansa u davomlashadi ekan. Bunday ish bo'lmaydi-ku dunyoda. Bizga kim ko'p ovoz berdi, uningga hurmat qilishimiz lozim. Agar demokratiyaga, inson haqlariga, insonlikka hurmat qilgan bo'lsak, bu masalada aniq bo'lish kerak. Ammo ma'lasaf Misrda va boshqa davlatlarda bu haqiqiy demokratiyaning, haqiqiy inson haqlarining ne kadar suiiste'mol qilinayotganligi, ne kadar insonlarningki mustabidligi, u mustabidlik faqatlam kaltak bilan, qurol bilan bostirish bilan emas, insonning ideologiya mustabidligi hozir hukm suryapti endi. Insonning ideyasini chetga qo'yadigan, fikrini chetga qo'yadigan, e'tiqodini chetga qo'yadigan, insoniy erkinligini chetga qo'yadigan ahvollar bo'layotdi endi. Bu masala haqiqiy turda insonlarning erkinligi, shu Alloh Qur'oni Karimda tushirgan insonlar va laqad karramna bani adam deydi. Biz odam bolasini ulug' qildik. Bunda odam bolasi degandikilar kafir mi kiradi, xristian mi kiradi, musulmon mi kiradi, hammasi kiradi. İnsani huquqi bor. Shu huquqni qaysi usulda prinsiplashtirib, o'zining haqqini o'z joyiga berish masalasi. Ama hakimiyet tanış meselesi emas. Hakimiyet zaten Allah'ın, biz Müslümanlar için. Bizim dinimiz İslam hakimiyeti hüküm sürüdü. Ama başka işlerde biz normal insanlık dünyasında biz hem insanlar özümüz imkaniyetimiz boyunca biz vasıtalarını kullansak bulurdu. Ne kapalık var onda? Ama yeri hem de bu ne belki işimizdeki qarindoshlar o'zininki xush yo'q odamlarga qo'llanadigan ism bo'lib qolganligi. Masalan, Rasulullohning davrida Muhammad alayhisolatu vasallamning sabiy deb qo'yib, shuning bilan uning ma'nosi yangi bir dinga o'tkazishadi degan bo'lgandan keyin nurg'ulgan agish niyatida bo'layotganlarmi to'xtab qolganda bu yomon odam o'xshaydi deb keyingi davrga kelganda Vahhabi degan ismlarni chiqardi, yaxshi islohotchi olimnikan yoki jadidi deb chiqarib qo'ygan ekan. Bugün kunda zaman o'zgardi, endi Vahhabi deb qo'yishim aqmaydi, jadidi deb qo'yishim aqmaydi, sabiyim aqmaydi. Endi hozir yaxshi ustozlarning va bir qism yaxshi ulamolarning keynidan bu millatchi, bu demokratchi, bu deb qo'yish orqali xalqlarni qaymoqtiradigan og'ir ahvollar bor endi. Endi yeni bir mesele ben ilave koyayım. Bu İslam bilen demokratiyani bir oranda koyuşunun özü hata mesela. Bu İslam dini aslında ezelden mevcut. Bu demokratiya bir şu İslam için hizmet kıladığan bir vasıta. Onu hiç kaçan İslam bilen bir oranda koyamayız. Koyuş mümkün emez. Şuna bu demokratiya ne buluşunun katın ezel bu İslam bilen yandaş mağlayan neyse emez. Bu faqatlam Yusuf Karim degandek bu bir vasıta. Onun yaxşılıklardan faydalanımız. Yamanlıkları olsa onunla biz perva qilmaymiz, tashlab o'tamiz, qabul qilmaymiz. Çünkü bu bizning narsamiz emas. Ama İslamni biz ro'za misaqni tatib biz musulmon, mu'min, Allohga iymon keltirdik deb qabul qildik. Bu bizning narsamiz, bizning haqqimiz. Bu bizning mulkimiz. Ama demokratiya bizning mulkimiz emas. Ama boshqalarning narsasi, ama o'tirib tashlangan bir vasıta, bunun öz layıklı faydalanımız. Bunun ne yemeni? Hürmetli qarindoshlar, bu kadar bilen programımızın berdi ahırlaştırımız. Kıymetli vaqtlarını berdiğinize rahmet. Yana qayta uchirish umidi bilan hammanglarni Allohga topshirdik. Xayr, xo'sh, salomat bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.